O'zbekiston endokrinologiya, yutuqlar va istiqbollar poytaxtimizda ish boshlagan ilmiy amaliy xalqaro anjuman ilm, fan va texnikaning yangi yutuqlari, ilg'or amaliyotlar bilan tanishish, endokrinologiyaning asosiy muammolari va ularning yechimiga qaratilgan takliflar yuzasidan fikr almashish, shuningdek, xalqaro hamkorlikning yanada rivojlantirish uchun qulay platformaga aylandi. Mutaxassislar fikriga ko'ra 25 yil ichida yer yuzidagi har 6-chi kishi diabetga chalinishi mumkin. Erta tashxis qo'yish, asoratlarni oldini olish, nogironlik va o'lim holatlarini kamaytirish. Bular 21 asr epidemiyasi sifatida tan olingan kasallikka qarshi asosiy chora-tadbirlardir. Konferensiyadan ko'zlangan maqsad fan va texnikaning so'nggi yutuqlari asosida ilg'or tadqiqotlar almashinuvi. Ishtirokchilar o'rtasida rasmiy va norasmiy o'zaro hamkorlik orqali xalqaro aloqalarni qo'llab-quvvatlash, shuningdek fan texnika yutuqlarini kuzatish asosiy muammolar yechimini topishdan iborat. Я просто счастлива тем, что я смогла пообщаться с коллегами. Men anjumanda nafaqat o'zbekistonlik, balki Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Rossiya Federatsiyasidan kelgan hamkasblarim bilan uchrashish imkoniyatiga ega bo'lganimdan baxtiyorman. Toshkentdagi Respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida 1999-yilda bo'lgan edim. Oradan yillar o'tib, ushbu tibbiyot muassasasida keng ko'lamli o'zgarishlar ro'y berganini ko'rib quvondim. Yangi texnologiyalar tatbiq etilishi bilan birga endokrinologik kasalliklar diagnostikasi, davolash choralari yuqori darajada ekanligining guvohi bo'ldim. Menda ayniqsa radiologiya laboratoriyasi katta taassurot qoldirdi. Yoshi 45 dan yuqori odamlarda qandli diabetni skrining qilishning eng tejamkor va ishonchli usuli ishlab chiqilib, respublikaning tajriba hududlarida amalga oshirildi. Xususan qandli diabet bilan kasallangan bemorlarning onlayn reyestri dasturi joriy etilgan. Maqsad surunkali asoratlar parametrlarini doimiy ravishda kuzatib borish, rivojlanishini sekinlashtirish va bemorlarning hayot sifatini yaxshilashdir. 2019-2021 yillarga mo'ljallangan respublika aholisiga endokrinologik yordam ko'rsatish ishni takomillashtirish milliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi prezident qarori va boshqa tegishli hujjatlar buning uchun qulay shart-sharoit yaratdi. O'zgarishlar ko'lami yangi avlod texnologiyalaridan foydalangan holda global darajada ixtisoslashtirilgan yordam ko'rsatish imkonini berdi. 14 ta viloyatlarda dispanserlar bo'lib, hozir filial bo'lishgan, haqiqiy filial bo'lishgan binolarini rekonstruksiya va qurilish o'tgan. 5 ta filial o'zi butun asoblarni yengillatilgan. Mana shu 5 ta filial hozir bizda markaz o'zi uchun konkurent desam ham bo'lishi mumkin. Nega? Qarang, 5 barobarda ularga jarrohlik operatsiya ko'paydi. Umuman yangi bo'limlar ochildi. Bizga kelish ham kamaydi. 40%ga bu stanarga, 60%ga bu ambulator yordamga. Men o'ylaymanki, yil oxirigacha qolgan 10 tasi ham butunlik texnologiya olinadi. Yangi zamonaviy texnologiyada. Unga o'zi mutaxassislar tayyor. Mana shu 2 yil ichida biz 315 ta mutaxassis tayyorladik. Konferensiya doirasida yosh olimlar tanlovi tashkil etildi. Sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritgan mualliflarga nufuzli hamjamiyat oldida o'z ma'ruzalari bilan chiqish qilish imkoniyati berildi.